Birodarlar, oxirgi savolga imkon beraylik sizlar bilan, keyin o'zimiz ko'tamiz. Bismillah. Nima deydi? Jasur Azizov, savolingiz bo'lsa bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Men o'zi iqtisodiyotdan, siyosatdan savol bermoqchi edim, lekin sizning vaqtingiz ziqligini hisobga olib sizga rahmat deb tashakkur bildirishni o'zimga joiz deb bildim. Rahmat sizga katta. Salomat Siz bo'ling. hozir Islom Abdug'aniyevich Karimov nabirasi kuniga mehmonxonada 1000 dollardan yashab turayotgan bo'lsa, o'sha teshib chiqsin deb endi la'natladingiz desa bo'ladimi? Bilmadim, bu yog'i sizga havola. Shuni aytganingizga rahmat sizga. Chunki bundan keyinchalik nimalar bo'lishi shunga siz ana qildingizda, bir o'ziga xos nima deydi? Endi siz meni yaxshi eshitdingiz. Ziyo tarqatdingiz bo'ladi. Ya'ni shuni ziyo deb aytyapsizda. Mayli, ma'qul, sizga yoqqani uchun anaqa qilayotganim yo'q. Shavkat Mirziyoyev iqtidordan ketgandan keyin uni kuyovlari, qizlari haqida ham munosabatingiz qanaqa bo'lishini biz bildik hozir. Rahmat. Shavkat Mirziyoyevni kuyovlari to'g'risida hozir ham munosabatimni aytaveraman. Agar o'g'irlayotgan bo'lsa, pora olayotgan bo'lsa, monopoliya qilayotgan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo bu narsalarni qattiq jazosi borligini aytgan. Javob beradi kim bo'lishidan qat'i nazar. Lekin men ularni o'g'illarini, yuragi paroklarni, sahar kasallarni, rak bilan og'riganlarni Turkiyada 5000 ga yaqin musulmonlarga, biz o'zbek xalqimizga yordam berayotganini, Afrikada 100 ga yaqin quduq suv qazitayotganlarini, O'zbekistonda ya'ni sanasam, ya'ni men ularni bilaman-da, ya'ni yaqin o'rtoqlarim bor, to'g'ridan-to'g'ri ular bilan salomalik qilmasam ham qilayotgan ishini ko'rganman. Men ko'r odam emasman. Men musulmonman. O'zingizni xulosangizni chiqarib olib, ya'ni kechirasiz-da, siz bitta misol aytaman, o'zingizga olmang lekin. Folbinga boradigan odamlar bor-da, nimaga boradi? Narsasini yo'qotib qo'ygan, yoki uylana olmayapti, yoki qizlar boradi, baxtim ochilmayapti deydi. Keyin nima bo'ladi? Folbinga borsa, folbin unga bir soat gap gapirsa, faqat o'ziga tegishli gapni ilib oladi. "Oq" deydi, folbin zo'r gapirdi deydi. Nimaga desa, "Men" deydi, "baxtim ochilmayotdi, shu men haqimda gapirdi, topdi" deydi. Nimaga? O'ziga kerak narsa uchun borgan psixologiya bu. Siz hozir o'tirib shuncha gap gapirdim, shuncha. Meni dunyo qarashim islomga suyanadi. Menga e'tiqod nimani buyursa, o'sha asosda yashayman. Demokratiya bo'ladimi? Diktatura bo'ladimi? Monopoliya bo'ladimi? Ya'ni anarxiya bo'ladimi? E'tiqodim nima deydi o'shanga? Nima qilish kerak deydi? O'sha asosda fikr bildiraman, o'sha asosda yashayman men. Men vaziyatga qarab turlanmayman. Mehrobdan turib gapirganman, men hozir ham aytaman. Qaysi lavozimda ishlashidan qat'i nazar xalqni, molini nohaq yeyotganlarga teshib chiqsin. Mana hozir ham aytayapman. Tiriklar hozir hukumatda o'tirganlarga aytayapman. Aqlinglar yetadimi? Kelib shu gapni men bilan tahlil qila olasizlarmi? Biz haqiqatni aytamiz-da, sizlar qochqani go'r qidirasizlar. Biz aytayapmiz har doim haqiqatni. Biz e'tiqodimizdan kelib chiqib gapiryapmiz. Lekin muxolifat yoqtirgan gapni gapirib bermaymiz hech qachon. Muxolifat yoqtirgan gapni gapirib bermaganimiz uchun bizni davlat taraf deydi. Men davlat taraf emasman. Men haq tarafman. Haq tarafman. Men 100% turganda ham aytganman. Juda katta iqtidordagi odamlarga, imkoniyati bor odamlarga. Allohdan qo'rqinglar deganman. Baribir dunyodan bir kun o'tasiz. Qo'lingizdagi mulkni ham Alloh oladi. O'tirgan kursingizni ham Alloh oladi bir kun. Tobut bilan kursini egasi yo'q. Aytganman, aytaman. Xalq bilan muloqot qilayotganingizda xalqqa tegishli gapni gapirasiz. Ya'ni yomon gapni ayta olmasangiz, Hasan Basriy aytganlar. Hajjotchi oldidan bir kishi, bir jamoa chiqib kelyotganda bir-biriga qarab, "Hajjot zolimda. Buni zulmidan qanaqa qutulsak bo'larkin" degan. Shunda Hasan Basriy aytganlarki, "Shuni o'zini yuzga ayta olasizlarmi?" deganlar. Deganda, "Qatta" degan Hasan Basriyga qarab hadigilar. "Aytsak kallamiz olib tashlaydi, ayta olmaymiz" degan. Sahobalar shunaqa odamlarni munofiq deyishardi degan. Munofiq deyishardi. Yuzga ayta olmaysanmi? Ko'zingni qisib chekkada o'tir degan. Aytolmagandan keyin o'ziga
yüzme yüz kelip içkarda turup aytolmagandan keyin u xo'rozga o'xshab qichqirishi nima keragi bor? Xalqqa nima foydasi bor uni? Bir ko'tarilamiz deydi, xalqni boshiga balo keladi yana. Ramazon Bo'tiyning og'izlari qurib ketdi shu gapni gapirib, tushuntiraman deb. Hoy dedi, qurol ko'tarmalaring, bo'pti bu zolimdir. Zolimsan, sen zolim deyapsanlar. Lekin senler hozir qurol ko'tarsang, uning zulmini qonuniylashtirib berasan. Xalqqa qiyin bo'ladi. Senler bu masalani orqa fonini ko'rmayapsanlar. Dedi, Ramazon Bo'tiyni qatl qilishdi. Masjidda portlatib yuborishdi. Keyin nima bo'ldi? Nima bo'ldi keyin? Kelgan balo meni xalqimga bo'ldi. Vayrona meni musulmon yurtim bo'ldi. İqtisodi cho'kkan meni birodarim bo'ldi. O'tiribdi hali ham o'sha zolim. Asad. Bashar Asad o'tiribdi hali ham. Ya'ni masalani do'stlar, bular men boshqatdan yana sizlarga tushuntirib qo'yay. Bularda shaxsiy manfaat bor xolos muxolif bo'lgan, muxolif bo'lishdan osoni bormi hozir? A dedi gaz yo'q. Ana dedi svet yo'q. Ana dedi mashinada tandirovka, ana dedi GM deydi. Muxolif oddiy, sodda. Bularni hammasi xalqqa foydasi yo'q bu gaplarni. Foydali taklif qilsin. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari shaxsan o'zimga aytgan. Yonimda ayibxonaka bor edi. Adashmasam Hasanxon, bilmayman Hasanxon, ayibxonaka bor edi. Hazrat aytgandilarki, men deganlar, muhojiratda yurganimda muxolifatlar, o'sha erki bo'lsin, birlik bo'lsin, unisi bo'lsin, bunisi bo'lsin, muxolifatlar hazratni o'ziga chaqirgan. Biz bilan birga bo'ling, bizni targ'ibot tashviqotga bizga qo'shiling degan. Hazrat aytdilarki, o'shanda ularga qo'shilmaganligimga hozir Allohga hamd aytaman dedilar. O'sha bu taxminan vafotlaridan 1 yil 2 yil oldingi gap. Adashmayman bo'lsam. Nimaga desam, u nimalarga ko'rinib turibdi, endi hazratdan o'zidan eshityapti. Siyosiy masalalarni gaplashganimizda. Hazrat meni bilardi, men ya'ni siyosiy ya'ni o'sha paytdagi muxolifatlarning ichida yurganimni bilardi. Chunki o'sha muxolifatlarga nima deb gaplashish kerakligini hazratdan so'rab o'rganib aytardim. Aytdilarki, o'sha muxolifat dedilar, tashqarida yurgan muxolifat taxminan bir 92 lada ketgan bo'lsalar, 92 lada chiqib ketgan bo'lsalar, 2000 da qaytib keldilar 8 yil. Taxminan buni 2012 lada aytayotgan bo'lsalar 20 yil. 20 yildan beri muxolifat bitta joyda turibdi dedilar. Bir qadam oldinga yurgani yo'q, birorta xalqimizga foydali ish qilgani yo'q. Lekin ularga qo'shilmaganimni barakotidan dedilar. Xalqimizga Qur'on tafsiri, hadislar, fiqh, aqida, yana bir qancha ishlarni alhamdulillah Alloh muvaffaq qildi deganlar. Bunaqa narsalarni ko'p gapirmasdilar-da. Shuning uchun aytayapman, do'stlar, hozirgi muxolifatga qo'shilib xato qilasiz. Chunki bularda ya'ni pichoqqa ilinarligi yo'q. Hammasining fikri doirasi shu. Palonchi o'g'ri pulni olib ketgan. Uni o'rniga kelsang nima qilasan? O'sha pulni o'g'irlamayman. Bu xalqni pul emas, axloqi ham bor, dini bor, e'tiqodi bor. Bu xalqni madaniyati bor. Bu xalqni tilini kim himoya qiladi? Bu xalqni adabiyotini kim himoya qiladi? Bu xalqni an'anasini kim himoya qiladi? Uni qachon o'ylaysan? U nima degani deb qo'yadi. Uni bilmaganingdan keyin muxolifat bo'la olmaysan. Muxolifat ziyoli bo'ladi. Puldan boshlamaydi har bitta gapni.